imom zahabiy aytgan ekanlar sufyan savriy aytgan ekanlar kim bir bidatni eshitsa uni o'zini hamrohlariga hikoya qilib bermasin ularni qalbiga tashlamasin shuni degan ekanlar sufya shuni hikoya qilib imom zahabiy aytgan ekanlarki aksar saraf solihlar imomlariga qarasang ana shunaqa ogohlantirgan qalblar chunki zaif deyishgan shubha esa odamni ildirib ketadi siyara alamba kitobidan keltirilyapti mana mana shu narsani ham biz o'tgan darslarda ham aytdik bir mubtadiylarni ikki soat uch soat o'tirib vaysagan darsini olib eshitib chiqib o'rtada bir gapini olib olib keyin qara qara nima deyapti deb hammaga uni tarqatilmaydi ana shunda qarang aksar odamlarga qani qayerda gapiribdi shuni to'lig'ini eshitaylikchi deb yurgan bo'ladi mana shunday deb yurgan odamlarni dalilki eshitmagan aslida siz shuni yulib chiqarmaganingizda eshitmasdi o'shani u odamlar aytadiki ha ko'ryapmiz eshitib yotibdi deydi o'ziga o'xshgan to'rt beshta ahmoqlar eshitib yotibdi u to'rtta beshta ahmoqni eshitib yotganini deb siz endi butun olam jahonga jar solib nima qilasiz uni yopil yotgan qozonni ochib sasitib nima qilasiz qo'ying o'sha yerda yo'q bo'lib ketsin o'ziga o'xshagan to'rtta beshtasi -ah bilan uriti bilan yoping o'sha narsani tarqatmang chunki odamlarni qalbi zaif deyapti shubha de. ildirib ketadi odamlarni e to'xtachi rostdan o'ylab ko'rish kerak bu gapni deb qalb zaif bu u odamni kuchliligidan emas fitna bu fitna shayton masalan kuchlimi alloh shaytonni inna kayda shaytoni kana olloh degan shaytonni nayrangi zaif zaif bo'lsa nima qilib shuncha odamni ilakishtirib e, yuribdi o'zini yo'liga shayton nafslar zaifligidan shayton kuchliligidan emas nafslar zaif shu uchun shaytonga ergashib ketadi mana bunda ham xuddi shunday deyapmiz bir haligi odamni gapiga birov aldanib shu bilan fitnalanib ketayotgan bo'lsa u kuchli ekanda shuning uchun qara odamlarni shunday o'ziga og'dirib olyapti degani emas bu nafslar zaif iymon zaif odamlarda ilm yo'q jaholat kuchli ana shu uchun ham shunaqangi bir ikkita aslida tuturug'i yo'q gaplar odamlar lekin ilmi yo'qligidan iymoni zaifligidan ergashib ketib qoladi shubhalar ildirib ketadi odamni deyaptis imom zahabiy aytyapti salaf imomlari ana shu ko'rinishda işte ogohlantirgan umuman bir bidatni eshitsang hikoya qilib yurma yop o'sha yopiq qozonni yopiqligicha tursin ikkinchidan bu o'sha bidatchilarga yana yo'lida davom etishlikka xuddiki bir targ'ibotdek bo'ladi keyin mana hozir ko'ryapmiz aytib yotdi eshityapsizlarmi meni palonchi o'tiribsanmi meni darsimda deb o'ziga de. o'zi xursand bo'lib hozir eshityapti meni palonchilar deb hech kim eshitmasa ham keyin o'ziga o'zi yani ana shunaqa qilib jinnilik qilaveradi o'shani umuman qarama e'tiborga olma o'sha narsani odamlarda mana hozir o'ziga o'zi gapirib o'ziga o'zi uch soat to'rt soat ichida vaysab jim bo'lib yo'qbo'lib ketadi o'zi tarqatyapti odamlarni hozir shu narsalarni man to'rt soat uch soat gapirgan gapni eshitib erinmay shunaqa odamlar bor ekanda erinmay eshitib chiqib shuni ichidan bir minut ikki minuti yurib tarqatadi hamma yoqqa a mayla shuncha foydali dars bor <laughs> shuni yulib tarqatinglar shuncha vaqtinglar ko'p ekan mana shuncha foydali dars turibdi qarang mana qiziqda qancha gap o'tyapti shuni ichida darslarn ho'p qilyapti odamlar uch to'rtta mayli shuni yulib tarqatd ichidan foydali joyini hesh fikri endi bitta odam shunda mutaxassis bo'lmaydiku bir bir izidan tushib ya'ni yaxshi emas bu biddatni hamma yoqqa ana shunaqa qilib tarqatib yurishlik yani buni aslini aytganlar keyin buni iqror bo'lib imom sharhlayaptilar mana